Xo'p, barchaga assalomu alaykum aziz mijozlar. Xo'p, bizdagi elektron tovarlar, xo'p, rozetkalar, включаторlar, internet, TV, ramka va наружный lar ham bor. Xo'p, bizda Vikoni 3 xil assortimentdagi xo'p, variantlari bor. Kare, Carmen, xo'p, Linera. Xo'p, farqi nimada desaling, farqi faqat dizaynda bo'ladi. Shu. Va sal narxida ham farq o'ynaydi. Va Panasonic'dan hop, bir 3 xil цвет i bor. Dark grey, silver, hop, bronza va black. 3 xil va 4 xil ekan, adashib ketibman. Bularning xuddi shunaqa. Va bular ramkasi bo'ladi просто. Hop, выключатель, reverslar, hop, rozetkalar, ikkitali rozetka, hop, заземление lik, hop, internet, TV, USB va ramkalari mana bo'ladi. Va bularni eng yana bitta zo'r qulay tomoni va ramkalari bularni eng zo'r металлический si ham bor mana. Mana. Hop, silverlarimizda ham bor. Silverlarimizda ham xuddi o'sha siz izlagan uyingiz uchun barcha elektr tovarlarni topsangiz bo'ladi. Hop, bronzovый. Hop, bunda ham ramkalari ham bor, металлический si ham bor. Va dizayni to'rtburchakligi ham bo'ladi mana bu. Hop, Blackimizda ham xuddi shunaqa. Sizlarni kutib qolamiz magazinimizda. Hop, mana vitrinamizda siz izlagan, siz xohlagan va siz kutilmagan hop dizaynlar. Mana. Oqimiz, silverimiz, black. Bu esa bronza, dark grey. Mana. Hop, bunimiz TV bo'ladi. Bunimiz esa hop, internet Wi-Fi'dik. Bu esa USB. Va bu qatorda Carmenimiz. Hop, Carmenimizdan bor. Hamma narsa выключатель, ikkitalik выключатель, uchtalik hamma narsamiz bor. Bu esa Karek. Ham dizayni to'rtburchak. Bunda ham barcha siz xohlagan turdagi hamma elektr tovarlar bor. Bu Novellamiz. Mana metal ramkamiz deganda shundan bilib aytaman. Bu plastmassa, bu metal. Bizga kelgan Lineraning to'lxil цвет dagi ko'rinishi. Mana. Hop, hop, bularimiz yangicha 2025. Hop, hop, premyera deydimi? Shunaqa.